O'sh shahrida avtomashina boshqargan 7-sinf o'quvchisi halokatga uchradi. Bu haqda Azatqa O'sh shahar ichki ishlar boshqarmasining yo'l xavfsizligi xizmatidan xabarlashdi. Shahardagi nomer 27 maktabning 7-sinf o'quvchisi onasining Honda Fit mashinasini haydab chiqib, 3 nafar odamni urib yuborgan. Halokatda qiz onasi bilan va 20 yoshdagi yigit tan jarohati olgan. Shifokorlar jarohatlanganlarning ahvoli qoniqarli ekanligini aytishmoqda. Mazkur voqea bo'yicha tekshiruv ishlari davom etmoqda. O'sh shahrida 120 mingdan ortiq mashina bor. Har yili shaharda 100dan ortiq og'ir yo'l halokatlari sodir bo'ladi. O'sh shahrining chetidagi Uchar qishlog'ida kecha soat 11lar atrofida klinik belgilari quturma kasalligiga gumonlangan qora it oldidan chiqqan odamlarga va itlarga tashlanib tishlagan. Natijada mazkur qishloqdan 3 nafar va O'sh shahridan 1 odam jabrlangan. Favqulodda holatlar ministrligidan bugun bildirilishicha, Uchar qishlog'ining mahalliy 4 yashovchisi Japalaq qishloq hududida O'sh navqat avtoyo'lida itni quvib yetib, tayoq bilan savalab o'ldirishgan. Itning o'ligini veterinar laboratoriyasining mutaxassislariga olib kelishgan. Tekshiruv natijasida itda quturma kasalligi aniqlangan. Hozirda jabrlangan 4 nafar fuqaro quturma kasalligiga qarshi emlashdan o'tishgan. Bundan tashqari O'sh tozalik munitsipal ishxonasining ovchilari quturgan it o'tgan ko'chalardan 17 itni yo'q qilishdi. O'sh shahar veterinar va fitosanitar xavfsizlik bo'yicha davlat inspeksiyasi tomonidan quturma kasalligi bo'yicha tushuntirish va quturgan it o'ldirilgan yerda uning atrofidagi hayvonlarni emlash va zararsizlantirish ishlari olib borilmoqda. Hukumat rahbari vazifasini bajaruvchi o'quvchilar orasidagi mushtlashuvlarga yo'l qo'yganlarga keskin chora ko'rish kerakligini topshirdi. Sababi joriy o'quv yilining boshida 2 maktab o'quvchilari mushtlashib, 3 nafari pichoq bilan yaralangan. O'sh shahridagi 2 maktabning o'quvchi qizlari urushib ketishgan, tomonlarning o'zaro kelishuvi sababli jinoiy ish qo'zg'algan emas. Bishkekdagi nomer 38-chi o'rta maktab bilan Olimpiada zaxiralari maktabining bolalari orasida qayta kelishmovchilik bo'lib, natijada 5 nafar o'quvchi jarohatlangan. Tahlilchilar bunday salbiy voqealarni to'xtatish uchun o'qituvchilarga talabni kuchaytirish kerakligini aytishmoqda. Joriy yilning 20-oktyabrda Bishkekdagi nomer 38-chi o'rta maktabga yaqin yerdagi Olimpiada zaxiralari maktabining 50 yaqin o'quvchisi tosh tayoqlar bilan kelib o'quvchilarni kaltaklashgan. Voqeadan 5 o'quvchi turli tan jarohatlarini olishgan. Bu orada ota-onalar maktablar orasidagi kelishmovchiliklar bo'lishi noto'g'ri ekanligini, bu kabi salbiy ko'rinishlar davom etaversa, Olimpiada zaxiralari maktabining ish faoliyatini to'xtatish kerakligini aytishgan. Mazkur voqea bilan bog'liq premyer-ministr vazifasini bajaruvchi Temir Sariyev javobgar rahbarlarni navbatsiz majlisga chaqirib, o'quvchilar orasidagi mushlashga yo'l qo'yganlarga nisbatan keskin chora ko'rish vazifasini topshirdi. 10 gün içinde bilim beruv jihatında tarbiyalık işlerde güçötü jana bul jihattagı sistemalık işlerde karap çıkuu. Okuyga sebep bolgon jagdaylardı jana şarttardı jok kılıu boyunca konkrettüü sunuşlardı iştep çıkuusu zarıl. Okuçulardın densoluğuna jana mektep mülkünü ziyan keltirgenderdi jana günöölülördü kılmış joopkerçiligine tartıp, sport mektebinin jetekçiligi jana maşıktıruuçulardın joopkerçiligin karoo kerek. Bul okuya boyunca tıkır iyiliktöö jürgüzüp, respublikalık rezerv okuu jayının kadırdık sayasatın karap çıkuu zarıl. Joriy yilning oktyabr oyida O'sh shahridagi 2 maktabning qizlari mushtlashib ketgan. Uning asosida bir qiz kasalxonaga tushib, shahar ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tergov ishlari olib borilgan. Lekin ikki taraf o'zaro kelishib, ariza yozilmaganligi sabab jinoiy ish qo'zg'almagan. Operativ tergov tobi borib turib, bu bo'yicha iyilikda dayindagan. Natijada jergilikdagi o'shal maktablarning administratsiyasining ota-onalarining sunishlarini esga olish bilan hech qanday qilmish ish qo'zg'almasdan bugungi kunda bu ish jabildi. Bunu negizgele maksat bul şu iki kızdın öz kelecekten iki kızdın gelecekine balta çağıp alardı o cezaga tartıp bundan arka daha gelecekine daha o'r zalqalar tegiz albo maqsadinda shunday ishga bordi. O'sh shahar bilim berish boshqarmasining ma'lumotiga ko'ra, o'quvchi qizlarning mushtlashishi dars vaqtidan keyin bo'lgan. Mazkur voqeadan keyin nomer 52-chi va nomer 14-chi maktabning tarbiya ishlari bo'yicha direktorning o'rinbosarlariga ogohlantirish berilgan. Bu fakt yuqorida aytilgan fakt bo'yicha biz o'shal maktabning yetakchilarini eskirtib o'rganmiz, direktorlarini. Atab aytganda Muzulmonov bilan 14-chi Altoy maktabining direktori Matanovga Әлемі класс жетекшілеріні ұшындайға жол қойған ежекелерге біз өте қаты ескерткенбіз. Әткені қыз балаларын арасында мұндай пікір келістік, мұндай ачық түрге шыққан бірінші жолы болды. Бұға чейін мұндай нәрсе болған емес. Балдардың ортасына шыққан болса, бұл қыздарға біз қаты ескерттік.
Ogohlantirishdan keyin nomer 52-chi maktabning ijtimoiy pedagogi mushlashgan qizlarning ota-onalari bilan yaqin aloqada bo'lib, nazorat olib bormoqda. Turli salbiy ko'rinishlarning oldini olish bo'yicha choralar ko'rilayotganligini mazkur maktabning direktori ma'lum qildi. Bu ish shol al bir yoki o'quvchi emas, jalpi tarbiya vaqtida bizda bo'lsa, ishlari us uchurda ko'yib o'tamiz tarbiya vaqtida. Ana shol biz menin ishlashdi, shol ota-onalar menin tuzdan-tuz ish olib boru, yo'lga qo'ysak, qanday maktab bo'lsin? Кандай билим берүү мекемеси болсун, ата-энелер иштешүүнү жолго койсок, окуучуда билим алууга жана тарбияга болгон кызыгуу мыкты деңгээлде өсөт. Тахлилчилер окуучулар арасындагы салбий көрүнүштөр үчүн окутуучуларга кескин чара көрүлүшү зарур экенин билдиришет. Бу кабы мушташуулар көп ройхатка алынат, лекин окутуучулар мурожаат кылыштан баш тартышат. Бу эсе окуучулар арасындагы салбий көрүнүштөрдүн көбөйүшүнө жол ачмакта, дейди Гүлгакым Амасалиева. Бу класс жетекчинин үстүнө өзүнө жүктөлүш керек. Бул көбүнчө эле класс жетекчинин эмнеге дегенде класс жетекчилер өзүлөрү дагы кошумча акча алып атпайбы? Өзүнүн иштеген класс жетекчи болуп иштеген үчүн кошумча акча алып атат. Демек кошумча акча алган үчүн тарбия алуу ишти ушул класс жетекчиге жүктөлгөн. Анан эми жанагы туура эмес немелер айтышат го класс жетекчилер. Мектептин сырткары болгон иш бизге тиешелүү эмес. Бул ата-эненин өзүнүн тарбия бербегендиги деп. Бирок биз баарыбыз билебиз, баланы 50% ата-эне тарбияласа, 50% коомчулукта тарбиялайт. Сырттагы коомчулук, а коомчулук бул деген. Жарый элдин октябр айда олимпиада захиралары мектебинин 50ге жакын тарбиялануучусуга өз башымчалык моддасы менен жиноий иш козголуп, тергөө иштери алып барылган. Эслетип болсок, мазкур 2 мектеп окуучулары жарый элдин 16 сентябрда хам иштешип, 3 нафары пычакланган. Бу барада хам тергөө иши козголган. Премьер-министр мазкур окуя боюнча органыш иштерин алып барып, олимпиада захиралары мектебинин кадрлар саясатын карап чыгыш керектигин тактилады. Мажина Улубекова, Жана Досметова, Мунар Арзбек оглу, Ынтымак. Депутатлык имтиёзларын бартараф кылыш ташаббусун көтөргөн аракеттин азосу журналист Азамат Тынаевдин маалыматына көрө, мазкур жөнөлүштө иштер башланды. Аракет азолары энди республикада парламент башкаруу системасынын самаралуу фаалиятын талап кылмакта. Аракеттин таркибинде 50ге жакын азо бар. Улар парламент азолары имтиёзларын сактап калышка аракет кылса, фукаролордун имтиёзун топлоп, референдум аркылуу уну жокко чыгарышын режалаштырышмакта. Бирок парламент өзүдө хам имтиёзларын olish bo'yicha masala kun tartibiga qo'yilib, u jo'g'org'i kengashining birinchi yig'inida muhokama qilinishini xabarlagan. Futbol bo'yicha Qirg'iziston terma jamoasining o'yinchilari Avstraliya jamoasi bilan uchrashish uchun mashg'ulotlarni davom ettirishmoqda deb Qirg'iziston Respublikasi futbol federatsiyasidan bildirishdi. Qirg'iziston bilan Avstraliya jamoalari 12 noyabrda Canberra shahrida uchrashishadi. O'yin 2018-yil bo'ladigan jahon chempionini tanlash turlarining asosida o'tadi. Bosh murabbiy Aleksandr Krestinin mashg'ulotga 23 futbolchini jalb qilgan. Komanda 2 tizim bilan mashg'ulot o'tkazmoqda. Qirg'iziston o'yinchilar birgina avstraliyaliklar ularningina uchrashmay 17 noyabrda Bishkekda Yordaniya jamoasini qabul qiladi. 5 o'yinning natijasi bilan Yordaniya 13 ball bilan 1-o'rinda kelmoqda. 2-o'rinda 9 ball bilan avstraliyaliklar, Qirg'iziston 8 ball bilan 3-o'rinda, 4-o'rinni 2 ball bilan Tojikiston jamoasi egallasa, 1 ball bilan Bangladesh oxirgi o'rinda. Bu vaqtgacha Londondagi Tower ko'prigida Ispaniyadagi elektrostansiyada o'zgacha moda ko'rgazmalarini uyushtirib, nomi chiqqan Jessica Minan bu safar Parijni zabt etdi. U Sena daryosida oynadan yasalgan kater bilan moda sayohatini uyushtirgan. Tadbirga dizaynerlar ishtirok etib, o'z ijod namunalarini namoyish etishdi. Ko'rgazma haqida navbatdagi lavhada. Parijdagi Eiffel minorasi hamda Sena daryosining antiqa ko'rinishi moda ko'rgazmalarining bir qismiga aylanib ulgurdi. Ko'rgazma oynadan yasalgan katerda tashkil etildi. Tadbirda 6 davlat dizaynerlari ishtirok etdi. Uni Vietnamlik moda ko'rgazmalarining prodyuseri tashkil etgan. Мен көнчө эффективдүү аянтчаларды издейм. Ар бир нерсеге жаңыча көз карашта болгум келет. Бул иш-чара өзүнө моданы, скульптураны жана маданиятты камтыйт. Уюштурган көргөзмөлөрүмдү ар бир өлкөнүн маданияты менен тарыхый баалуулуктарына байланыштыргым келет.
Moda sayohati 1,5 soat davom etdi. Көргөзмө мында келген конокторго унутулгус көз ирмемдерден болуп калат деп ишенем. Мода менен бирге алар Париждин кооздугуна күйө болушту. Джессика Мин-Ан бүнгече Лондондагы Тауэр көпригиде ва Испаниядагы электростанцияларда ташкил этилген мода көргөзмөлөрү менен хам машгул болгон эле.